O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tegishli farmonlari bilan. Norov Vladimir Imanovich O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari lavozimiga tayinlandi. Uning zimmasiga O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri vazifasini bajarish yuklatildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Tashqi ishlar vaziri lavozimini egallab kelgan Komilov Abdulazizz Hafizovich O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Xavfsizlik kengash kotibining tashqi siyosat va xavfsizlik masalalari bo'yicha o'rinbosar lavozimiga tayinlandi. O'zbekiston Respublikasi Prezident huzuridagi Xavfsizlik kengash kotibining tashqi siyosatchi va xavfsizlik masalalari bo'yicha o'rinbosar lavozimini egallab kelgan Usmanov Bobur Masudovich O'zbekiston Respublikasi Prezident huzuridagi Strategik va mintaqalararo tadqiqotlar instituti direktorining o'rinbosari lavozimiga tayinlandi.